Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi kunda hozir internetda ko'rib turibmiz, YouTube'larda Damas 3 deb ko'rsatyapti, lekin aslida bu Inalco deb nomlanadi. Chevrolet'da o'rdan ko'rishlari mumkin. Mana ichki saloni. Bu mashina Chevrolet kompaniyasidan shu 2020-yildan chiqishni boshlagan. Ya'ni 5 yil oldin chiqishni boshlagan. Bizga O'zbekistonga endi yetib kelgan bu mashina. Mana ichki salondan ko'rib turibsizlar. Bizda darrov Damas 3 deb nom qo'yish ola qoldi. Agar bizda chiqarsa, JMD chiqarishni boshlasa, demak Damas 3 deb etiketga ham shu markasini yozib qo'yib qo'yadi. Tamom. Bu o'sha Chevrolet o'zining kompaniyasiga chiqqanda 8,000-9,000 dollarga chiqqan ekan. 5 ko'rish xuddi Damas ko'rish ham Matizlar ko'rishiga o'xshagan. Mana o'zdan ko'rib turibsizlar. Konditsioner yo'q. Endi buni ham paysalari bo'lsa kerak, 1 2 3. Monitor oddiy mana. Torpeda saloni ko'rib turganlaringdek. Eshiklar mana oynalar separator deymizmi? Ruchnoy, elektronika. Oldidan Cobalt'ga o'xshab ketadi. Arlandoga o'xshab ketadi. Hozirgi kunda buni oq rangi mavjud bo'lgan ranglardan oq rang, mokra asfalt hamda maloshniy svetdagi ranglari mavjud ekan. 1.2 motor, 5 siklli mexanika.